Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimiz. Ko'pchilik so'rayotgan samosval kvadrotsiklimiz kirib keldi. 2 tonnalik, kuzov razmerlari 1,40 ga 2 metrlik kuzov bo'ladi. Motor qismlari 250 kubli motor bo'ladi. 100 kilometrga 6 litr расход qiladi. Balonlari juda ham baquvvat ishlangan. Ramalari 2 qavat ram bo'ladi. И 2 tonnaga moslashgan insho qo'yilgan. Motor qismiga 2 metr 2000 kilometr garantiya beriladi. 2 tonna yukni bemalol ag'darib to'nkaradi. Kimga shunaqa kvadrotsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка xizmatlari mavjud. Naqd pul, kredit, перечный asosida qilib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 50 million so'm qilib beramiz kvadrotsiklimizni naqd pulga. И radiatorli, пониженный, повышенный hamma narsasi bor. Запчасть larida muammo yo'q. Hamma запчасть i o'zimizda bor. Keyin bundan tashqari ko'pchilik so'rayotgan o'sha mototsikllarimiz hammasidan kirib kelgan. Yuk olishi 300 kilogrammdan boshlanib 4 tonnagacha yuk oladi. Hozirda biz zavoddamiz. O'sha mototsikllarni hammasini yig'ilish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Оптом olib sotamiz degan akalarimizga оптом narxda ham mototsikllarimizni yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab заказ larni qabul qilamiz. Доставка larimiz bepul viloyatlarga. Mana mototsiklarimizda hammasi yig'ilish jarayoni mana shu, hammasi запчасть holatda kirib keladi. Rama mana shu yerda yig'ilish jarayoni, ustalarimiz ishlab yotibdi. Bemalol aloqaga chiqasizlar, nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mototsiklni hammasini bir ko'rsatib o'ting. O'tavering, o'tavering. Mana ramalarni, balonlarni o'rnatib boshlagan, задний мост, hamma narsa tayyor. Motor qismlari korobkada hammasi, motorlarni endi o'rnatib boshlaydi, xudo xohlasa. Mana shu zavodda yig'ilish jarayoni. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomerlar ekran ostida qoldiramiz. O'zbekiston bo'ylab заказ larni qabul qilamiz. Naqd pul, kredit, перечный asosida. Оптом olib sotamiz degan akalarimizga оптом narxda ham qilib beramiz, akalar. Asosiysi, viloyatlarga доставка xizmatlari mavjud. Hamma viloyatda. Ha, mototsikllarimiz ramalari hammasi tayyor holatda. Ha, bu yig'ilish jarayoni tayyorlab qo'yibdi, o'sha kuzovlarni qo'ysa bo'ldi. Motor qismlari o'rnatilgan. Hammasi sotuvga tayyor. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz, kreditlar ochilgan. Mahallada hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan электронный ключ parol olib, Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Запчасть laridan muammo yo'q. Viloyatlarga доставка xizmatlari bor. Yuk olishi 300 kilogrammdan boshlanib 4 tonnagacha. Mana shu zavodda ko'rinish holati, akalar. E'tibor uchun kattakon rahmat hammaga.